Meni kuzatib turgan hammaga assalomu alaykum. Bugun challenge'imizni 41, 45-kuni, adashib ketdim. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Taqdir challenge'da 1 2 3 4 5 6 8 9 2 5 6 7 8 9 21 22 25 26 27 29 30 31 32 38 40 42 43 44 46 52. Xo'p, yana 30 ta отжимание bajarib qo'yay, vaqt ketkazmay. 57, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 68, 69, 70, 71, 73, 74, 76, 77, 79, 80. Mana 80 ta bo'ldi. Отжиманиemiz qoldi, bajarib qo'yay. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 96, 97, 99, 100. Xo'p. Xo'p, bugungi challenge'imiz tugadi. 45-kun. Meni qo'llab-quvvatlab turgan, kuzatib turgan hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.